Assalomu alaykum, Mufid TV ilmiy ma'rifiy kanal kuzatuvchilari. Juda ancha vaqtdan beri kanalga yangi videolar chiqarilgani yo'q edi. Buning esa o'ziga yarasha sabablari bor. Chiqarilgan videolarda Tafsiri Ҳилол dasturi yordamida olingan videolar manbadan noto'g'ri, ya'ni ruxsatsiz foydalanilgan edi. Ҳилол nashrining rasmiy saytiga kiradigan bo'lsak, saytning eng pastki qismida shunday bir qaydnoma bor, ya'ni muallif ruxsatsiz nusxolishning barcha turlari qonunan man etiladi. Ya'niki, sayt tomonidan taqdim etilayotgan elektron dasturlar, kitoblar, audiolar ularning barchasidan foydalanishda nusxa olib tarqatish man etiladi, mumkin emas. Bu muallif huquqi buzish hisoblanadi. Shunday ekan, biz chiqargan videolarda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlariga tegishli Qur'oni Karimning tarjimalari audiosidan ruxsatsiz foydalanilgan. Ya'ni u pulli edi, o'z aslida u audio, unga kerakli to'lovlar amalga oshirilgan, lekin u ruxsatsiz foydalanilib, ommaga bepul tarzda biz videolarimiz orqali yetkazilib tarqatilayotgan edi. Shuning uchun videolar chiqishi to'xtatildi. Bundan keyingi chiqadigan videolar inshaalloh ruxsat etilgan manbalar yordamida chiqariladi. Agarda kimgadir aynan o'sha Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlariga tegishli bo'lgan Qur'on Karimning tarjimalari audiosi kerak bo'lsa yoki Tafsiri Ҳилолning to'liqonli to'liq tafsiri kerak bo'ladigan bo'lsa, Tafsiri Ҳилол dasturini kompyuter yoki mobil qurilmaga o'rnatish yordamida undan foydalanish mumkin. Dasturni esa qanday o'rnatishni bugun sizlarga ko'rsatib beraman. Xo'sh, Tafsiri Ҳилол elektron dasturini qanday o'rnatsa bo'ladi? Mufid TV tomonidan chiqarilgan videolarni ostida har doim manba qoldirilgan, ya'ni mana elektron va audio kitoblar deb turib, havola, ya'ni link qoldirilgan, ссылка. Ushbu joyga kiradigan bo'lsak, bizda aynan yuklash bo'limiga yo'naltiriladi. Bu yerda 3 ta dastur bor: Ҳилол elektron book dasturi, Tafsiri Ҳилол dasturi, hamda oltin silsila dasturi. Va kerakli qurilmalar uchun ustunlikka qilishga, ya'ni o'rnatishga havolalar, linklar qoldirilgan. Aynan bugun Tafsiri Ҳилол elektron dasturini ko'rib chiqamiz. Ichidagi bajarilayotgan, ya'ni to'lov amaliyotlari, ya'ni to'lovlar hammasi deyarli bir xil. Oltin silsilada ham, elektron e-bookda ham, elektron Ҳилол bookda hamda Tafsiri Ҳилол elektron dasturida ham to'lovlar bir xil tarzda amalga oshiriladi. Bugun Windows qurilmasi hamda iOS qurilmasi uchun mobildan bitta, kompyuter uchun bugun bitta Windows ko'rib chiqamiz. Ya'ni ko'pchilik foydalanayotgan dastur Windows bo'lsa kerak. Agarda macOS bo'lsa, macOS'ga ham juda qiyinchilik tomoni yo'q, Windows bilan deyarli bir xil. Android uchun esa iOS bilan ham bir xil. Orada hech qanaqa bir qiyinchilik bo'lmaydi. Linux ishlatayotgan esa Linux ishlatgan odamni o'zi bemalol dasturni qanaqa o'rnatishni biladi. Unga unaqa hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Unaqa insonlar uchun Tafsiri Ҳилолni Windows qurilmasiga o'rnatish uchun ushbu havolaga bosganimizda bizda darhol yuklab olish jarayoni boshlanib ketadi. 42 MB. Va uni ustiga bosib Tafsiri Ҳилол elektron dasturini o'rnatamiz. Bu yerda hech qanaqa parametrlar o'zgartirish deyarli kerak yo'q. Agarda qayerga ustunlikka qilishni bilsangiz, ya'ni to'liqroq o'zingizga kerak bo'lgan joyga tanlab, o'sha joyga ustunlikka qilishingiz mumkin. Okay, biz avval o'rnatganimiz uchun yana shu narsa chiqyapti. Bu dastur nomi, papkasi, ya'ni kengsa. Bu esa rabochiy stolda ikonkasini chiqarib qo'yish. Keyingi esa o'rnatish bosamiz. Juda yengil programma, hech qanday qiyinchiliksiz o'rnatiladi va Tafsiri Ҳилолni dasturini ishga tushiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Tafsiri Ҳилол dasturi mana ikki qismga bo'lingan. Mana bu joydan eng tepa qismidan birinchi bu yerda o'quvchilar uchun muqaddima keltirilgan, sajda oyatlari, haridlar, dastur haqida. Mana bu yerda muqaddima keltirilgan. Hammani o'qib ko'rishni maslahat beraman. Ushbu kitob haqida to'liqligicha yozilgan muqaddima. Dasturning chap tomon eng tepa qismida bizda izlash bo'limi bor, ya'ni Qur'on Karimda kelgan so'zlar yordamida oyatlarni izlab qidirib topish mumkin. Dasturning chap qismida bizda 3 qismga bo'lingan.
bu yerda suralar mavjud 114 ta, juzlar 30 ta va xatchob bor. Biror bir joyga xatchob qo'yib ketish orqali zamek desa ham bo'ladi, belgilash qolib ketsa bo'ladi. Va har bir bo'limga kirilganda, misol uchun aytaylik Baqara surasiga kirganimizda, yana bu katta bir panelda yana 3 qism bor. Bu yerda oyatlar faqat arab tilida yozilgan Qur'oni Karimda arab tilida yozilgan qismi. Bu yerda arab tili bilan bir qatorda kiril yoki buni bu qismni o'zgartirsak bo'ladi. Lotinga o'zgartirsak bo'ladi. Buning uchun dasturda bir qaytishga tushish kerak bo'ladi. Mana o'zgartirib olish mumkin. Hech qiyinlik tomoni yo'q buni. Ma'nolar tarjimasi chiqadi. Arab tili bilan bir qatorda qo'shimcha ravishda. Va 3-chi bo'limda esa tafsir. Tafsir bo'limi pulli hisoblanadi. Buning uchun ro'yxatdan o'tish hamda kerakli to'lovlarni amalga oshirish kerak bo'ladi. Ro'yxatdan o'tish qiyin emas. Buning uchun mobil telefon raqami yordamida yoki elektron manzil elektron pochta yordamida ro'yxatdan o'tish hamda uni tasdiqlash kerak. Mana bu yerga nomer orqali yoki elektron pochtani kiritish orqali registratsiyani o'tish mumkin. Ism, familiya, shahar. Bu yerga roziman ko'nglingiz boshlaydi. SMS kod kelish kerak. SMS kodni kiritish orqali registratsiyani tugatamiz. Muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Mana ko'rib turganingizdek, Tafsir Ҳилолда ikkita xarid mavjud. Biri 22 ming so'mga to'liq Tafsir Ҳилол nashri. Tafsiri. Ikkinchisi ma'nolar tarjimasi audiosi bu 9 ming so'm. Aytaylik tafsirini yoki buni sotib olish tartibi bir xil. Bittasini ko'rsatib beraman. Bosilganda bizda to'g'ridan-to'g'ri brauzerga yuboriladi. Bu yerda mana alohida bir raqam berilgan, buyurtma raqami beriladi. Shu buyurtma raqami orqali PayMe, PayNet, Click, UPay yoki Visa orqali chet eldagi yurtdoshlarimiz uchun Visa orqali to'lashlar mumkin. Hech qiyin joy yo'q buni. Aytaylik klikka kirilsa bu yerga telefon nomer yozilishi, bu yerga kartalar yozilib, aplata amalga oshirish mumkin. Men buni sotib olganman, shuning uchun yana qayta sotib olmayman. Sizlarga shunchaki buni ko'rsatish uchun aynan shu boshqatdan ro'yxatdan o'tib va mana shu qismni ko'rsatish uchun shu yerga kirdim. Mana vizani orqali to'lamoqchi bo'lganlar uchun viza uchun alohida bir panel ochiladi. Ism, familiyani kiritish orqali bu yerdan aplatani amalga oshirish mumkin. Qiyin joy yo'q. Sirasi ochilgandan keyin dasturga qaytilib, bir dastur yangilanganda, boshqatdan kirilganda, xaridlar bo'limida bu ochilgan bo'ladi, o'qish degan bu knopka o'zgarib qoladi. O'zimda profilimga kirib ko'rsataman. Mana profilimga kirgan vaqtim, mana xaridlar joyiga bosganimda, mana ikkitagina xarid bor. Aynan Tafsir Ҳилолда dasturi bu yerda o'qish degan knopka aylanadi. Bu joyda esa ma'nolar tarjimasi audiosi tinglash knopkasi paydo bo'ladi. Mana o'qishni bossak, tafsir bo'limi ochiladi. Aynan biz ro'yxatdan o'tib, aplatalarni amalga oshirganimizdan keyin aynan shu bo'lim ochildi. Mana bu yerda arabcha qismi, tarjima qismi va mana bu joyda tafsiri bo'ladi. Ya'ni har bir oyatda tafsiri bo'ladi. Mana istalgan suraga kiradigan bo'lsak, boshida qisqacha bir mazmuni aynan shu sura haqida qisqacha ta'rif, undan keyin esa har bir oyat oyatda tafsiri, mana har bir so'zga tafsir berib chiqilgan tarjimasi birinchi qatorda, undan keyin tafsir keladi. Hamma sura bilan shunaqa. Aynan Qur'on Karimni o'qishda o'rganmoqchi bo'lganlar tafsir bilan o'rganishi juda muhim. Ma'nolar tarjimasi bilan o'rganish juda ozlik qiladi. Chunki
faqatgina tarjimani o'zi bilan ko'p narsani tushunish biroz qiyin. Tafsir bilan esa bu narsalar adolatsa bunaqa muammolar bo'lmaydi. Dasturning tepa qismida mana bu joyda Qur'on kam tilovatini ham eshitish mumkin. Mana bu joy orqali esa aynan ma'noli tarjimasini tinglash mumkin. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlariga tegishli. Bu yerda bir nechta shayxlar mavjud. Shu insonlarning qiroatlarini eshitish mumkin. Bu joyda boya ko'rdinglar, tilni almashtirish mumkin. Ya'ni kirilldan lotin yoki lotindan kirilga. Bu joydan shrift tanlash mumkin. Va uni o'lchami. Mana yosh katta insonlar uchun kattaroq qilish mumkin. Bu joyda orqa fonni ham o'zgartirish mumkin. Rangi o'zgaradi, mana. Yoki qora. Qandir kechki vaqt o'qimoqchi bo'lsa, ko'zga zarar qilmasligi uchun buni orqa qaytaraylik. Shunaqa bir joy bor. Mana bu joyda shu orqali, ya'ni sura va oyatni raqam orqali o'sha oyatga o'tish mumkin. Aytilgan Moida surasi 10-chi yoki mana shu yerdan klaviaturadan yozish mumkin. 15-chi oyatga o'tish desa, mana bizda darhol Moida surasi 15-chi oyatga o'tkaziladi. Qidirib topish uchun juda ham oson, qulay. Mana bu joyga esa xat chop qo'yish mumkin. Ya'ni qaysi sura qaysi oyatga kelgan bo'lsa, xat chop qo'yiladi va mana bu aytgan joyimizda xat choplar bo'limida xat chop paydo bo'lib qoladi. Va uning tepasida oxirgi o'qilgan sura oyat chiqadi. Ya'ni bironta bir zamiyatga qoldirib ketish uchun xat chop qoldirib ketish, ya'ni 18-chi oyatga xat chop qoldirildi, yig'ilib boriladi. Keyingi safar o'qimoqchi bo'lsa, davom etib ketish mumkin. Mana bu eng oxirgi bu yerda knopkamiz to'liq varianti, ya'ni oshiqcha keraksiz narsalardan ramkani to'liqligicha, ekran to'liqligicha qamrab oladi. O'qishga juda ham oson, qulay bo'lish uchun. Ochma bo'limlar yo'qoladi. Bundan tashqari mana bu yerda sura bilan yozilgan yonida knopkalar ham bor, chapda, o'ngda. Bu knopka bosganimizda keyingi suralarga o'tiladi. Mana bu knopkani bosganimizda eng oxiriga, bu esa eng boshiga shuni bildiradi bu knopkalar. Tugmalar. O'zichasi qanday bo'ladi? Knopkalar. Tafsir Ҳилолда dastur qisqacha ko'rinishi shunaqa. Bu dasturni aynan Windowsga o'rnatish hamda undan foydalanish haqidagi qisqacha bir tushuntirish edi. Linux yoki macOS uchun mo'jallangan dasturlar ham deyarli bir xil. Faqat uni o'rnatish tartiblari birozgina boshqacharoq. Tafsiri Ҳилолни mobil ko'rinishini iOS qurilmasiga o'rnatish unchalik muammo emas. Buning uchun App Store ga kiramiz. Hamda izlash bo'limidan shunchaki Tafsiri Ҳилол deb qidirsak, bizga chiqadi. Bu yerdan yuklab olish kerak. Mana o'zi yuklangan. Kiramiz. Kirilganda deyarli kompyuter uchun mo'jallangan versiyasi bilan bir xil. Faqatgina biroz boshqacharoq. Mana bu bo'limda bizda profil, xaridlar, yangiliklar, savollaringizni yo'llang, dastur haqida so'zlash va dasturni ulashish bo'limlari mavjud. Ro'yxatdan o'tishda tushuntirib o'tdim. Xaridlar ham deyarli bir xil, hech qanaqa muammo tug'ilmaydi. Yangiliklar, savol yo'llashni agar kerak bo'lsa, foydalanishingiz mumkin. Boyagi sozlamlarni, shriftlarni shu yerdan to'g'irlash mumkin. Bu yerda dastur haqida yozib o'tilgan. Dastur mana pastki bo'limda 4 qismga bo'lingan. Birinchisi bizda Qur'onning arabcha ko'rinishi. Va mana bu o'rta qismida suralar joylashgan. Kirganimizdan so'ng bizda yana 3 qismga bo'lim qoladi. Bu yerda faqat arabcha ko'rinishi oyatlar, bu yerda tarjimasi va arabcha ko'rinishi. Bu yerda esa tafsiri, tarjimasi va arabcha ko'rinishi.
har bitta suraga kirgan bo'lsa, mana xuddi shunday uch qismga bo'linadi. Ta'sir ko'rinishi ham xuddi kompyuter uchun mo'ljallangan dastur singari, faqatgina xaridlarda amalga oshirilgandan so'ng ochiladi. Ya'ni bu bitta profil bilan kirsa bo'ladi. Kompyuter uchun ham, mobil qurilma uchun ham bitta profildan foydalanish mumkin. Bu qismda bizda juzlarga bo'lingan, 30 juz. Va bu yerda ham hatchoblar bor. Hatchob qo'yib ketish orqali belgilash qoldirib ketish mumkin. Agar Qur'oni Karimni tinglamoqchi bo'lsak, mana bu birinchi bo'limda kirganimizda pastki qismda shunday bir bo'lim paydo bo'ladi, ya'ni sozlamlar. Matn tarjima ko'rinishi, tafsiri, audiosi va bir nechta shayxlarning qiroatlari mavjud. Ushlarni qo'yish orqali tinglashimiz mumkin. Mana agar kitobni tepasidagi ochib qo'ysak, pastki qismda bizga uning tarjimasi, ma'nosi, tafsiri ko'rinadi. Mobil ko'rinishi shunaqa, Androidda ham deyarli shunday. Android uchun shunchaki Play Market'ga kirib, tafsir Qur'onni qidirish kerak va uni yuklab olish kerak. Qolgan barcha bo'limlar bir xil. Hilol nashriga tegishli bo'lgan Tafsiri Ҳилол, Алтин силсила, Ҳилол электрон бук китобларини ўрнатиш орқали илмингиз бўлганда зиёда бўлсин. Видеони охиргача кўрганингиз учун каттакон раҳмат. Албатта ушбу дастурларни мобил қурилмаларга ёки компютерга ўрнатган ҳолда фойдаланасиз деган умидваман. Бундан кейин иншоаллоҳ фақатгина рухсат этилган манбалардан фойдаланилган ҳолда видеолар чиқаришда давом этамиз. Барчангизга раҳмат. Аллоҳ барчамиздан рози бўлсин. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.